AQShning eng qudratli siyosatchilaridan birining oila a'zosiga hujum mamlakat qanchalik bo'linganini, saylov oldidan vaziyat qaltis ekanini ko'rsatdi. Palata spikeri Nancy Pelosi uyida bo'lmagan. Hujumchi uning turmush o'rtog'i 82 yoshli Paul Pelosiga bolta bilan hamla qilgan. This was intentional. Bu qasddan qilingan ish. Biz saylagan odamlar o'z shahri, okrugi, shtati va mamlakat ishlari bilan band axir, deydi politsiya rahbari. And this nation. Biden hujumni qoraladi. Enough is enough is enough. Yetar, har bir vijdonli odam qaysi partiyaga ergashishidan qat'iy nazar, siyosatimizdagi zo'ravonlikka qarshi ekanini aniq aytish kerak. Barcha amerikaliklar bunga qarshi, deydi prezident. As Americans. Sobiq prezident Barak Obamaning aytishicha, ayrim siyosatchilar aynan nifoq urug'ini sotishga harakat qilmoqda. Tadqiqotchilarga ko'ra, zo'ravonlik har tarafdan kelmoqda. Shu yoz Oliy sudning konservativ a'zolariga abortga doir qonunni bekor qilgani uchun o'lim tahdidlari yog'ildi. Respublikachilarning Senatdagi raisi Mitch McConnell hujumni jirkanch deya qoralab, Pelosining oilasiga salomatlik tiladi. Sobiq vitse-prezident Mike Pence'ning yozishicha, rasmiylar va ularning oila a'zolariga qarshi hujumlarga toqat qilib bo'lmaydi. Sobiq prezident Donald Trump avvaliga sukut saqlab, keyinchalik hujumni dahshatli deya tanqid qildi. Trump 2021-yilda Twitter platformasidan haydalgan. Uning 2020-yilgi saylov haqqoniy bo'lmagani haqidagi asossiz da'volari, bu haqdagi tweetlari uning tarafdorlarini Kapitoliyga hujum qilishga undagan deya xulosa qilgan edi Twitter kompaniyasi. Trump tweetlarida uning izidan yurmagan Mike Pence'ni ham nishonga olgan edi. Ba'zi tanqidchilarga ko'ra, oraliq saylovlar oldidan salbiy muhit shakllanganiga Trump aybdor. Bir necha kun oldin Twitter'ni sotib olgan milliarder tadbirkor Elon Musk Pelosiga hujum haqida yozib, asossiz mishmishlar tarqatuvchi bir veb-saytga ishora qildi. Tanqidlar ketidan Musk ko'p o'tmay tweetni o'chirib tashladi. Trump Twitter'ga qaytish ehtimoli bor. Trump could go back on Twitter. Trumpning yana Twitterga qaytishi mumkinligi ko'pchilikni xavotirga solyapti. Chunki bu mamlakatdagi siyosiy ijtimoiy muhit yanada keskinlashishiga olib keladi. Ekstremal retorika ko'payishi tufayli ayrimlar zo'ravonlikka qo'l urishi mumkin, deydi siyosiy tahlilchi Daryl West. That then will encourage even additional violence in the future. Adliya vazirligi ovoz berish erkin va adolatli o'tishini, saylovchilarni qo'rqitishga yo'l qo'yilmasligini kafolatlagan. Arizonada qurollangan guruh saylovchilarni suratga olayotgani to'g'risidagi shikoyatlar ketidan xavfsizlik kuchaytirildi. Wisconsin shtatida esa saylov uchastkalari ishchilari uchun treninglar o'tkazilmoqda. Hozirgi muhitdan xavfsalasi bir bo'lgan amerikaliklar, har bir fuqaro, deydi Daryl West, chora ko'ra oladi. People need to participate in politics. Odamlar siyosatda ishtirok etish kerak. Qancha ko'p fuqaro qatnashsa, tizim shuncha kuchli bo'ladi va ekstremistlarning ovozini bostirishga yordam beradi. Chiqib ovoz bering, o'z fikringizni bildiring. Odamlar saylovda faol bo'lsa, vaziyat yaxshi tomonga o'zgaradi, deydi suhbatdosh. Fuqarolar hozirdan yoki 8-noyabrda ovoz berishi mumkin. Anita Powell, Shohruh Hamro, Amerika ovozi uchun.